Jondan aziz farzandlarimni tashlab chiqib ketdim. Yuragimni yulib tashlab chiqib ketdim. Qanaqa onaman? Lekin bolalarimni o'zim boqolmayman. Ko'rganlar nima deyishadi? Farzandini tashlab ketibdi deb. Ketsang, katta ko'cha. O'rningga ertaga boshqasini olib qo'ya olaman. Tushundingmi? Senda ko'ngil nima qiladi? Ahvolingga qarab turishingga qaraydi. Afsuslardan charchadim hayot. Ikkam kerakmas. Turishingga qara. Bitta eringni ko'lini olishni bilmaysan ayolga o'xshab. Bir to'yib seni sevishni. Kirsam mayli. Ona. Nega hamma ayollar turmushga chiqishidan oldin o'zing ustingda ishla, kuchli qiz bo'l, o'zingni yaxshi ko'r, butun umr olam deb keldim. Evaziga nima bo'ldi? Bor yo'g'i qadrsiz ayolga aylandik. Ona, faqat qaytib bordim. Onam odamman-ku, to'g'rimi? Shuncha xizmatligini qildim. Qaynona, qaynota, qaynasingil, qaynuka, amma, xola hammani ko'yniga qaradim. Keyin esa bola tug'dim, bolali bo'ldim. Sizlar yozib bergan ssenariy bo'yicha hammasini qildim. Gap qaytarma dedingiz, gap qaytarmadim. Lekin oxirida bor yo'g'i kerak emas taxtaga aylandim. Bilasizmi? Sizlar meni bor yo'g'i taxta qilib uzatdinglar. Men daraxt bo'lishim kerak edi. Bor yo'g'i meni o'tin kabi yoqib yuborishdi. Men daraxt bo'la olmadim. U yerda meva bo'lib o'sa olmadim. Taxtadagi yoqib yuborishda olov bo'ldim.